Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazda hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari axborot dasturi. Studiyada Munira Qurolbayeva. Bugun dasturimizda Chaqqon kelin teleshou ishtirokchilari kastingdan o'tkazildi. Voyaga yetmagan o'g'lini sotmoqchi bo'lgan ona. Yangi ovoz ko'rik tanlovi yakuniy bosqichi bo'lib o'tdi. To'rtko'l tumanida aholini ro'yxatga olishga tayyorgarlik ko'rish ishlari davom etmoqda. 3 nafar nazorat ostidagi shaxslar tayinlangan jazodan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Dunyoda har bir millat o'zining aholisi va uning yashash holati bo'yicha ishonchli ma'lumotga ega bo'lish maqsadida muntazam ravishda aholini ro'yxatga oladi. Hozir jahonning ko'plab rivojlangan davlatlarida aholi o'rtacha har 10 yilda kamida bir marotaba ro'yxatdan o'tkazilmoqda. Xalqaro amaliyot shunday bo'lib, bizda O'zbekiston hududida aholini ro'yxatga olish tadbiri so'nggi bor 1989 yilda o'tkazilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019 yil 5-fevraldagi PF 56/55 farmoniga muvofiq O'zbekiston Respublikasida 2022 yilda aholini ro'yxatga olishni o'tkazilishi belgilangan edi. Aholini ro'yxatga olish ishlari keng miqyosda, ko'p vaqt va katta xarajat talab etadigan jarayon bo'lib, uni o'tkazish uchun 2-3 yil davomida tayyorgarlik ishlari olib borilishi kerak bo'ladi. Bugungi kunda dunyo bo'ylab kuzatilayotgan koronavirus pandemiyasi sababli bir necha davlatlarda aholini ro'yxatga olish ishlari o'tkazish muddati keyingi yillarga ko'chirish choralari ko'rilgan. Pandemiya bo'lganligi sababli buni kechiktirildi, hamma davlatlardan kechiktirildi. Masalan, Rossiya, Qozog'iston, Armanistonlarda shu muddati uzaytirilib, o'sha 2020 yilda bo'ladigan ro'yxatga olish masalasi 2021 yilda. Hozir bu ro'yxatga olishdan maqsad nima o'zi degan savolni o'zimizga bersak, mana hozir shu avvalambor aholining aniq soni, millati, jinsi, fuqaroligi, milliy tarkibi, barcha aholi punktlari bo'yicha shu oilaviy ahvoli, ma'lumoti, kasbi, uy-joy bilan ta'minlanishi darajasi, mehnat resurslari bandligi, ishsizligi, daromad manbalari kabi bo'yicha yana shu aholi jon boshiga to'g'ri keladigan makroiqtisodiy ko'rsatkichlar hisoblanadi. Bu o'z navbatda yurtdoshlarimizni migratsiya to'g'risidagi aniq ma'lumotlarni ham shakllantiradi. Mana hozir shu tumanimizda bundan 10 yil bo'lgan aholi soni bilan hozirgi aholi soni solishtirib qaraganda shu iqtisodiyotning o'sishi, aholi sonining ko'payishi natijasida shu ijtimoiy sohalarda maktablar, bog'chalar va boshqa tashkilotlarning olib qurilishi kerak bo'lgan, lozim bo'lgan ishlar amalga oshiriladi. Kelajakda aholi soni ko'paygan sayin ularni bandligini ta'minlash, mana hozir aytayapmiz, migratsiyada qancha nimalar, har bir holatlar yuzasidan shu bizlar aholini ro'yxatga olishimiz, shakllantirishimiz kerak bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 11 noyabrdagi 710 sonli qaroriga muvofiq O'zbekistonda 2023 yilda aholini ro'yxatga olishga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish tartibi belgilandi. Xo'sh, bu amaliyot nima uchun kerak? Nega keyingi bir yilda bu haqda juda ko'p gapirilyapti? Respublikamizda aholini ro'yxatga olish bizga nima beradi? Avvalo, aholining aniq soni, yoshi, jinsi, fuqaroligi, milliy tarkibi, barcha aholi punktlari bo'yicha oilaviy ahvoli, ma'lumoti, kasbi, joy bilan ta'minlanganlik darajasi, mehnat resurslari, bandligi va ishsizligi, daromad manbalari kabilar bo'yicha batafsil ma'lumot to'planadi. Aholi jon boshiga to'g'ri keladigan makroiqtisodiy ko'rsatkichlar hisoblanadi. O'z navbatida yurtdoshlarimiz migratsiyasi to'g'risida aniq ma'lumotlar shakllantiriladi. To'rtko'l tuman statistika bo'limi qaror talablar ijrosini ta'minlash maqsadida kollejlarda, maktablarda, mahallalarda, korxona tashkilotlarida davra suhbatlari, seminarlar o'tkazib kelmoqda. Bundan tashqari aholiga uzun joylarda, bozorlarda, radio uzunlidan radio eshitirishlar, ko'chalarda joylashgan monitorlarda, katta korxona, yirik korxonalarda joylashgan katta monitorlarda video roliklar efirga berilib kelmoqda.
Bu işler hali işçil devam ettiriladi. Mazkur jarayon 3ta bosqichni qamrab oladi. Birinchisi tayyorgarlik bosqichi. Bu 3 yilga yaqin vaqt davom etadi. Bunda aholi o'rtasida targ'ibot ishlarini olib boriladi. Ikkinchisi asosiy bosqich. Mazkur jarayon taxminan 2 oy davom etadi. Bunda bevosita aholini ro'yxatga olish amalga oshiriladi. Uchinchisi so'nggi bosqichda esa yig'ilgan ma'lumotlar kodlashtiriladi va tahlil etiladi. Natijalar rasman e'lon qilinadi. To'planadigan statistik ma'lumotlar yagona elektron axborotlar tizimiga kiritiladi. Yuqoridagi qarorlar ijrosini ta'minlash bo'yicha To'rtko'l tumanida ham bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, tuman hokimligi, kadastr bo'limi va mahalla raislari bilan birgalikda har bir aholi punktlari bo'yicha ko'chalar nomlari, uylar raqamlari, xonadon egalari va yashovchilar soni to'g'risida ma'lumotlar shakllantirilib, xaritalar qayta ishlandi. Bundan tashqari, To'rtko'l televideniyasi orqali videorolik, To'rtko'l noma gazetasida maqolalar, boshqa tashkilotlarda davra suhbatlari hamda seminarlar o'tkazilib kelinmoqda. Bunday ishlar hali yana izchil muntazam davom ettiriladi. To'rtko'llik epchil va uddaburon chaqqon kelin teleshou ishtirokchilari kastingdan o'tkazildi. Joriy yilning 25-yanvardan boshlab O'zbekiston Respublikasi Prezidentining yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish va bo'sh vaqtlarni mazmunli tashkil etish bo'yicha 5ta tashabbusi ijrosini ta'minlash maqsadida yosh kelinlar teleshou dasturi tashkil qilindi. Ushbu tadbirni tashkil qilishdan asosiy maqsad yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, milliy urf-odat qadriyatlarimizga qiziqishini orttirish, yosh kelinlarni oilada sog'lom turmush tarzini shakllantirish, mehmon kutish odobi, milliy taomlar tayyorlash jarayoni chaqqon kelin teleshou dasturida namoyon qilish asosiy maqsad. Ushbu tanlovda 17ta ovul va mahalla fuqarolari yig'inlardan chaqqon va epchil kelinlar ishtirok etib, shundan O'zbekiston, Kaltaminor, Oqboshli, Ota yurt, ovul fuqarolari yig'ini, Shodlik, To'rtko'l, G'alaba mahalla fuqarolari yig'indan ishtirokchilar yakuniy bosqichga tavsiya qilindi. Yaqin kunlar ichida chaqqon kelin teleshou dasturining yakuniy bosqichi yuqori saviyada o'tkazilishi rejalashtirilmoqda. Yangi ovoz ko'rik tanlovi yakuniy bosqichi bo'lib o'tdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida iste'dodli yoshlarni izlab topish hamda 5ta tashabbus ijrosini ta'minlash maqsadida yoshlarni milliy qo'shiqchilik san'atini rivojlantirish, maktablarda darsdan tashqari ashula to'garaklari va jamoalari faoliyatini tashkil etish maqsadida To'rtko'l tumani Otajon Xudoshukurov nomidagi madaniyat saroyi tomoshalar zalida yangi ovoz yosh xonandalar ko'rik tanlovining yakuniy bosqichi bo'lib o'tdi. Ko'rik tanlovda 15 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan saralash bosqichidan o'tgan 12 nafar havaskor yoshlar qatnashdilar. Yengil yo'l bilan boylik orttirish ilinjida o'z jigarbandini pullash rejasini tuzgan ayolga qilmishiga yarasha jazo tayinlandi. Qing'ir yo'ldan yurib osonlik bilan mumay pul ishlash yo'ldi. Hattoki o'z jigarbandini keraksiz bir buyum sifatida sotmoqchi bo'lgan ayol bugun ushbu qilmishiga chin dildan pushaymon bo'layotgan bo'lsa ajab emas. 2020 yil 19 may kuni fuqarolar PM va DSlarning Beruniy tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i nomiga yozgan arizasiga asosan shu kuni soat 21:00 da Qoraqalpog'iston Respublikasi ichki ishlar boshqarmasi va Beruniy tumani ichki ishlar bo'limi tezkor xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida To'rtko'l tumanida joylashgan namunali uyda ijarada yashab kelayotgan 38 yoshli Q, o'zining ikkinchi farzandi, voyaga yetmagan 13 yoshli D.O.ni fuqarosi E.ga 15,000 Amerika Qo'shma Shtatlari dollari evaziga sotayotgan vaqtida ushlangan. Endilikda o'z farzandini sotishga uringan fuqaro Q.ga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 3-qismi A bandi bilan Jinoyat kodeksining 57-moddasi qo'llanilib, 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilindi. To'rtko'l tumanida o'tkazilgan ochiq sud majlisida 3 nafar nazorat ostidagi shaxslar tayinlangan jazodan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Ichki ishlar organlari tarkibida tashkil qilingan probatsiya xizmati tomonidan jinoiy huquqiy sohadagi qonunchilik ijrosini ta'minlash, jinoyat ishlari bo'yicha sudlar tomonidan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarga hukm qilingan shaxslarga nisbatan chiqarilgan hukm ajrimlarini ijrosini ta'minlash borasida hamkorlikda bir qator samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, joriy yilning 26-yanvar kuni jazo muqarrarligini ta'minlash, mahrumlar ongida qonunga itoatkorlik hissini uyg'otish borasida jinoyat ishlari bo'yicha To'rtko'l tuman sudida ochiq sud majlisi o'tkazildi. Sud jarayonida hozirgi kunda To'rtko'l tuman ichki ishlar organlari probatsiya guruhi hisobida turib, jazo o'tash davri davomida mehnatga halol munosabatda bo'lgan, sud tomonidan o'rnatilgan taqiq va cheklovlarga to'liq rioya qilgan, o'zining xulqini ijobiy tomonga o'zgartirgan 3 nafar nazorat ostidagi shaxslar D. Panayeva, S. Ataxanov va Z. Alimovlar tayinlangan jazodan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindilar.
Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali sog'lik va omonlikda uchrashguncha.